Yoshgina oila shaharda ijarada qiynalib yuribdi. O'tdan bo'tdan kvartirani boshlanish to'lovini yig'ishgan u hamma новостройка larga ishonib bo'lmasa, tayyor kadastrni ko'rsata olmasa, kayfiyatingizni tushirmang. Bizda siz uchun juda ham yaxshi taklif bor. Tayyor kadastrli, xohlasangiz subsidiyaga, xohlasangiz birlamchi ipotekaga bir xonali kvartiralarni qilib beramiz. Boshlang'ich 8,5 ming dollardan boshlanadi. Agar subsidiyangiz bo'lsa, 6,5 ming dollardan boshlanadi. Oylik to'lovlarimiz ham qimmat emas. O'rtacha 4 million 800 ming so'm atrofida. Pastda raqamni qoldirganmiz. Telefon qiling. Lokatsiyamiz ham yaxshi, Yangi Hayot tumani, Sergeli Indeks bozori. Turon metrosiga 900 metr radiusda joylashgan. Agar lokatsiyamiz yoqqan bo'lsa, shartlarimiz yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va shu videoni uy ololmay qiynalib yurgan yosh oilalarga tarqatib qo'ying. Kelavering, bir kunda оформить ingizni qilib, kalitingizni qo'lingizga tutqizib jo'natamiz.